Xronolong ayollarimiz uchun anti-age kompleks, ya'ni sizning qarishingizni oldini olishga yordam beradi. Gormonal fonni me'yorida saqlashga yordam beradi. Hozirgi kunda yosh doirasidan qat'iy nazar, yosh qizlarda ham, kelinchaklarda ham gormonal fonni buzilishi, stress holatlardan keyin yoki tug'ruqdan keyin yoki har qanaqa gormon olish oqibatlarida gormonal fon o'zgargan bo'ladi. Ba'zi bir xil gormonlar me'yoridan ko'p ishlab chiqariladi, ba'zi bir xil gormonlarni ishlab chiqarishi susayadi. Mana shu narsani balansga keltirish uchun, umuman gormonal fon me'yorida ishlashi uchun kerakli bo'lgan kompleks sanaladi. Bu hech qanaqa gormon emas, o'zida uyg'otuvchan, nima deydi, привыкаемость uyg'otmaydi, но просто sizni gormonal foningizni me'yorida saqlashga yordam beradi. Ichida 30 ta kapsula bo'ladi. Натуральный, bundan ichganlar judayam bilishadi. Misol, terlab ketasizmi, tez asabiy bo'lasizmi yoki o'zingizni yomon his qilasizmi, mana shu narsadan.